Güzel Korul diyarıga barsanız, qaysi joylarni sayohat qilishni o'ylashyapsiz? Texim güzel joylarga qiziqsangiz, menga aytish bo'ling. Dunyoga danglik Korul nashbiti 2000 yillik tarix ega. G'arbga sayohat xotirasidagi cho'l nashbiti bepoyon dengizning shimolidan chiqadi degan bu nashbit dal Korul nashbitini ko'rsatadi. Nashbit orqali dunyoga tanilgan bu go'zal yurt davlatlik, madaniyatli shahar, pokiz shahar, oqquv makoni. Davlatimizdagi eng baldur hayotlik, kiroran yodgorliklar bayqalgan joy. Bu güzel yurtda sayohat qilishga arzigulik joylar intayin ko'p. Yuqoriqilardan siz qaysilarga berib baqqan, sizmi bildiganlaringizni inkas rayoniga yozib qo'ying. Bu yerda davlatimizdagi eng chong ikki quruqliq tatliq suv ko'li Bag'rash ko'li bor. Bag'rash ko'li 5A darajalik sayohat manzara rayoni, Xinjiangdagi asosliq baliq beqish bazasi, G'arb sayohat filmidagi G'arbiy dengiz dal Bag'rash ko'lini ko'rsatadi. O'rni Bag'rash noyisida. Davlatimizga ikkinchi cho'ng yaylaq Bayinbuloq yayligi bor. 5A darajalik sayohat manzara rayoni. O'rni Xijing noyisida. Kunas o'rmon bog'chisi 4A darajalik sayohat manzara rayoni. O'rni Xijing noyisi Kunas bozorida. Xinjiangdagi ko'lami eng cho'ng to'g'raq bog'chisi Tarim daryosi to'g'raq bog'chisi bor. 4A darajalik sayohat manzara rayoni. O'rni Bugur noyisida. Lopnur madaniyatini tushunganingiz bo'lsa, Lopnur madaniyati eng mukammal saqlangan Lopnur kenti bor. O'rni Lopnur noyisida. Korlu shahar ichidagi Ko'nchi daryo manzarasimi